Mavzudan uzoqlashmaymiz. Bugun Andijon viloyatining Bog'ishamol tumanida ham ayanchli yo'l transport hodisasi ro'y berdi. Tafsilotlar bilan Gulzira Rustamova tanishtiradi. Nafar bolalarning hayoti katta yoshli insonlarning aqlsizlik bilan qilgan harakatiga bog'liq bo'lib qoldi. Xayriyat ularni o'zi asradi. Bolalar tibbiy tekshiruvda hech qanday jarohat olmaganligi aniqlandi. 24-dekabr kuni soat taxminan 17:00 larda yuz bergan holatda Cobalt avtomashinasi dahshatli avtohalokatni sodir etishiga bir baxya qolgan. Natijada Damas avtomashinasi va uning yo'lovchilari esa avtohalokat qurbonlariga aylanardi ham. Birgina xato 5 nafar inson hayotini xavf ostida qoldirdi. Yo'l transport hodisasini kelib chiqishiga Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi yo'l chetida to'xtab turgan holda orqasidan asosiy yo'lda harakatlanib kelayotgan Damas avtomashinasini o'tkazib yubormasdan bir qo'shaloq sidirg'a chizig'ini bosib orqaga qayrilmoqchi bo'lib yo'lning qatnov qismiga chiqqan vaqtida Damas avtomashinasi undan olib qochish maqsadida keskin rolni burib yuborishi oqibatida yo'l chetiga o'tib ag'darilgan. Yo'l transport hodisasi oqibatida avtomashina salonida bo'lgan 4 nafar yosh bolalar bo'lgan, ularga hech qanaqa tan jarohat yetmagan. Buni tibbiyot xodimlari ham ko'rib tasdiqlashdi, ya'ni ambulator ko'rigidan o'tkazilib, hech qanday tan jarohati, shikastlanish holatlari mavjud bo'lmagan deb uylariga ruxsat berilgan. Yo'l transport hodisasini keltirib chiqargan hamda voqea joyidan ketib yuborgan Cobalt avtomashinasi haydovchisi shu kunning o'zida olib borilgan surishtiruvlar davomida aniqlandi hamda Baliqchi tumanida yashovchi hozirda Andijon shahrida istiqomat qilayotgan 1976-yilda tug'ilgan haydovchi aniqlandi hamda avtomashina olib kelib jarima maydoniga joylashtirildi. Qoidabuzarlik sodir etgan avtomashina egasining ishi e'tiborsiz qolmaydi. Hozirda holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Gulzira Rustamova va Nasibilla Turjonov Zamon informatsion dasturi uchun.